Omonatlar bu noqulaylikmi? Fikringizni butunlay o'zgartirmoqchimiz. Chorak asr onlayn aloqa bankdan degan omonat. Shunchaki omonatni birgina harakat bilan oching. Qoldiqlarga foizlar har kuni yoziladi. Eng asosiysi, istalgan vaqtda kerakli summani omonatdan unga shu paytgacha hisoblangan foizlarni yo'qotmagan holda kartangizga o'tkazishingiz mumkin. Aloqa bankdan chorak asr onlayn omonati. Darvoqa, omonatni boshqa bank kartasi bilan ham ochsangiz bo'ladi.